Assalomu alaykum, do'stlar, qadrdonlar. Bugun 2025-yil 2-iyun sanasida Brand Lady PKM deyiladi. Shaftolni ko'rsatib o'tamiz. Juda ham shirin shaftoli, ichki tuzilishi qora qizil. Maykres shaftolisidan jicha keyinroq pishadi. Bizniki Farg'ona viloyati Quva tumanidamiz. Mana. Hosildorligiga bitta baho berib qo'yinglar. Buni rangini qaranglar, do'stlar, juda ham chiroyli. Daraxtni yoshi 2 yosh, chunki sizlarga effekt ekkaningizdan keyingi yilga meva ko'rsatib beradi. Shaftol juda ham shunaqa narsa. Aldanib qolmaysiz. Bir yilga aldanasiz, aldansangiz ham сразу meva qiladi. Mana. P2, buni rangini qarang, rangini. Bismillahirrohmanirrohim. Ichki tuzilishi juda ham shirin shaftoli, kalibrlari juda zo'r. Buni ishonchli ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Noyabr, dekabr oylariga sotuvga tayyor bo'ladi. Sog' bo'linglar. Ko'chatlar yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Mevani qarang, mevani kalibrni qarang mana. 4 pals. Juda ham yirik holatda. Daraxt yoshi 2 yosh. Sog' bo'linglar, Agrobog'bod uchun maxsus.